10 bilan sassiskani soldingmi? Oldim. Magazinda qolib ketmadimi? Oldim. E? Uni qara. Hamsiyani bachasi hamsiyaga moshin sovg'a qilyapti. Dadasi bo'lgandan keyin sovg'a qiladi dada. Shuni aytyapman. Sen shu yoshga kirib, menga bitta gurgut ham sovg'a qilmagansan. Dadajon, ismni tanigandan beri sizga nos olib kelaman-ku. Olib kelsang ham o'zimni pulimga olib kelyapsan. Bu yoqqa kel. A qo'shni, a bu yoq yangi mashina olibdi, bir yuvma ekanmi? Qo'shnijon, odamzod mashinada haydash uchun oladi. Bular yuvish uchun olgan. Ana, lattasini qarang. Qoriq latta bilan mashinani yuvgan. Siz ham borib bir mashinchani yalab qo'ying. O'g'iltoy, e'tibor qilma bacham, moshinani yuvi tamom. Bu amaking yutqazyapti, alam qilyapti. Buni qara. Mana bu qo'shni ikki tuz zoti bilan. Mana bu olti pagon, abishdoring qo'shni. To'xta. Telefon bo'lgan payt pagon hisoblanmaydi hozir. Alo. Ha, o'g'iltoy. Nima? Surpriz? Ey, bizni o'g'iltoy shunaqangi surpriz bilan kelyapti. Ko'rsang, ko'zingni karragi ochilib ketay ikkovingni ham. Buni yuvsak bo'ladi. Men ertalab yuvganman. Yig'ishtir kartani, ketdik. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Ey Gulsala. Qo'shni o'g'ilni o'ylang olsang bo'lmaydimi? Qara, otasi nima sovg'a qilyapti. Sen menga mashina sovg'a qilasan. Buni yuvmasak bo'lmaydi, lekin. Holatda, lattani berdi. Daroningdan tashkan ko'taraman. Borib mashinangni yuvasan. Pichingchi. Baxtim uchun bor bo'ling dadam. O'chira yana. O'chira. Hamsalarni oldida sharmanda qilding. Hozir 3-domdagi to'telena chiqsa 102 qilib yuboradi. Annayxon, gap yo'q. Juda chiroyli yurib keldingiz. Yurishda davom eting. Umuman to'xtamang. Ha, aytgancha, men siz o'ylagan otalardan emasman. Дальше. Banan period. 1 2 3. Menga qara, shampamadir. Enang o'tib ketgandan beri bironta juvonga qaramadim. To'g'rimi? To'g'ri. Sutni begona qilmasin deb seni kashada katta qildim. Bu nima ahvol? Ting'ir dadajonim. Ey dada, muncha panika qilasiz. Ey, men sizga Navoiy City'ning qoq markazida qurilayotgan Anno Residence loyihasidan uy sovg'a qilmoqchiman. Shu yilning oxirida tayyor ta'minlangan holda topshiriladi. Agarda 100% to'lov qilsangiz, har bir kvadrat metrdan 1 million so'mdan chegirma qiladi. Menga qara, sen pulni qaydan olding? Boshlanish to'lovsiz ham xarid qilsa bo'ladi, dada. Mana shu qiz shaxsan o'zini qo'llari bilan sizga kalit sovg'a qilmoqchi edi. Mana trend. Ha. A qaytar bolam? Kalitimi? Kalitni ham.